assalomu alaykum aziz bolajonlar siz bilan efir orqali yana g'oyibona ko'rishib turganimdan xursandman bugun men bilan matematikaning sehrli olamiga sayohat qilishga tayyormisiz unday bo'lsa ekran qarshisiga yaqinroq o'tirib oling va darsimiz uchun kerakli bo'ladigan o'quv qurollaringizni hozirlab oling albatta siz matematika daftaringizni matematika kitobingizni ruchkangiz rangli qalam qora qalam va o'chirg'ichlaringizni tayyorlab oldingiz barakalla bugun biz siz bilan yuz sonidan bir xonali sonni ayirishni o'rganamiz va odatga ko'ra uyga berilgan vazifani bir karra tekshirib olamiz sizga o'tgan darsda yechish uchun misol berilgan edi va siz ikki xonali songa ikki xonali sonni qo'shish ikki xonali sondan ikki xonali sonni ayirish haqida dars o'tgan dingiz keling misollarimizni bir karra tekshirib olamiz daftarlaringizni ochib uy vazifangizga diqqat qilasiz birinchi misolni o'qiyman 34 va 13 sonlarining yig'indisi 47 ga teng birinchi qo'shuvchi 42. ikkinchi qo'shuvchi 25. yig'indi 67. 62 ga 16 sonini qo'shsak 78 bo'ladi 44 va 33 uch sonlarining yig'indisi 77. 54 ga 25 ni beshni qo'shsak yetmish bo'ladi va 32 va 24 to'rt sonlarning yig'indisi 56. tekshirib oldingizmi o'ylaymanki daftaringizda hech qanday xatolikka yo'l qo'ymagansiz bemalol o'zingizga o'zingiz besh baho qo'yib qo'yishingiz mumkin keling endi bir karra o'tgan darsda nimalar qilganimizni ham eslab olamiz demak biz siz bilan ikki xonali songa ikki xonali sonni qo'shish va ikki xonali sondan ikki xonali sonni ayirish haqida gaplashgan edik va ikki xonali songa ikki xonali sonni qo'shganda o'nliklar o'nliklarga birliklar esa birliklarga qo'shilish haqida aytib o'tilgan edi xuddi shu tariqa ikki xonali sonlar orasida ayirish amali bajarilganda ham birliklardan birliklarni o'nliklardan o'nliklarni ayrish kerakligi haqida aytib o'tilgan edi siz vazifani bajarganingizda ana shunga amal qildingiz diqqat qiling endi bugungi mavzu haqida gaplashamiz bugun biz siz bilan aytib o'tganimdek uch xonali sondan ya'ni eng kichik uch xonali sondan bir xonali sonni ayirishni ko'rib chiqamiz undan oldin keling eslab ko'ramiz biz siz bilan bir xonali sonlar haqida gaplashgan edik eng kichkina bir xonali son bu nol barakalla eng katta bir xonali son esa to'qqiz judayam to'g'ri 10 eng kichkina ikki xonali songa kiradi Dar haqiqat. va eng katta ikki xonali son bu 99. to'qqiz yashang va bugun biz siz bilan eng kichkina uch xonali son ya'ni 100 sonidan bir xonali sonlarni ayirishni o'rganamiz demak 100 eng kichkina uch xonali son ekan va eng katta uch xonali son bu 999. bu sonlar haqida biz siz keyingi darslarda gaplashamiz ekranga diqqat qilishingizni so'rayman demak bizga berilgan 100 sonidan 8 sonni ayirishimiz kerak hozir aytib o'tgandek, 100 soni bu 3 xonali son sakkiz soni esa 1 xonali son 100 sonida 10 ta o'nlik bor har bir o'nlikda o'ntadan birlik bor biz yuzdan sakkizni ayrish uchun yuz sonini o'zimizga qulay bo'lgan qo'shiruvchilarga ajratib olamiz bizga har doim o'n sonidan bir xonali sonlarni ayirish qulay bo'lgan ana o'shaning uchun ham biz yuzni to'qson va o'n sonlarning yig'indisiga ajratib olamiz 90 sonni bir chekkaga olib turamiz va amalni 10 soni bilan bajaramiz 100 dan 8 ni ayirish uchun 100 ning 10 dan 8 sonni ayiramiz 10 dan 8 ayirish biz uchun juda oson demak 10 dan 8 ayirsa 2 soni hosil bo'ladi ya'ni 2 ikkita birlik qoladi endi bizda 9 to'qqizta o'nligimiz bor edi 9 to'qqizta o'nligimiz bu 90 soni edi 90 soniga 2 ta birlikni qo'shsak 92 birlik ya'ni 92 soni hosil bo'ladi demak 100 sonidan 8 sonni ayirsak 92 soni qolar ekan tushunarli bo'ldim bolajonlar keling endi ana shu qilgan ishimizni mustahkamlash uchun og'zaki misol yechib ko'ramiz Xo'p, tayyormisiz bo'lmasa bajaramiz 100 dan 6 sonni ayirib ko'ring nima ish qilamiz 100 ni 10 va 90 sonlarga ajratib olamiz nima uchun ajratdik chunki 10 o'ndan oltini ayirish oson yashang endi nima qilamiz endi 10 dan 6 ni ayiramiz nechi soni hosil bo'ladi barakalla 4 soni hosil bo'ladi yuzimizni nechi nechi sonlarga ajratgan dik to'qson bilan o'nga yashang bizda endi nechchi qoldi to'qson qoldi yashang endi to'qsonga ge. qolgan to'rt sonini qo'shamiz to'qsonga to'rtni qo'shsak to'qson to'rt yashang siz shu tariqa yana bir ikkita misollarni uydagi kattalarga ko'rsatishingiz mumkin mavzuyimizni mustahkamlash uchun misolga o'tamiz berilgan misolda to'rtta misol bor faqat bittasini biz siz bilan ekranda yechamiz qolgan uchtasini siz mustaqil yechasiz keyin javoblarni tekshirib olamiz kelishdikmi demak biz siz bilan yuz sonidan to'rt sonini ayirishimiz kerak uning uchun hozir aytib o'tganimdek yuz sonini 90 va 10 sonlarning yig'indisiga ajratib oldik endi 10 sondan 4 sonni ayiramiz natija 6. yashang qolgan 90 ga 6 sonni qo'shamiz natija 96. Barakalla. 100 dan 4 ni ayirsak 96 qoladi keling endi ekrandagi yozuvlar bilan daftarimizdagi yozuvni solishtirib ko'ramiz 100 dan 7 ni ayirishimiz kerak natija 93. 100 dan 2 ni ayirishimiz kerak natija 98. va oxiri 100 dan 5 ni ayirishimiz kerak natija 95. agar yozuvlaringiz ekrandagi yozuvlar bilan bir xil chiqqan bo'lsa unda siz misollarni to'g'ri yechgansiz barakalla biz ishimizni davom ettiramiz va darslikdagi keyingi 3 masalaga diqqatingizni qaratishingizni so'rayman bolajonlar bu masalani sharti bilan hozir sizni tanishtirib chiqaman siz masalani yaxshilab tushunib bo'lganingizdan keyin uni mustaqil yechasiz diqqat qiling men masalani shartini o'qiyman do'konda 100 ta qandil bor edi tushgacha 9 ta qandil sotildi do'konda sotiladigan nechta qandil qoldi masala nima haqida ekan bolajonlar masala qandil haqida ekan Qandi bu uylarga yoritish uchun ilib qo'yiladigan chiroqlarimiz uni biz nimadan yasaladi u chinnidan yasalishi mumkin barakalla billurdan ham yasalish -ha mumkin to'ppa to'g'ri ho'p masalada bizga nima ma'lum nima noma'lum qancha qandil borligi ma'lummi ma'lum, -ma? malum. nechta qandil bor edi -de? yuzta demak yuz soni bor qandillar sonini bildiryapti yana bizga nima ma'lum qancha qandil sotilgani ma'lum to'g'rimi -ma? to'qqiz soni sotilgan qandillar sonini bildiryapti bizga nima noma'lum sotilgandan keyin qancha yana sotilishi kerak bo'lgan qandillar sonini masala bizdan so'rayapti masalada nechta işte so'roq bor bitta demak masala nechta işte yo'l bilan nechta işte amal bilan yechiladi bitta amal bilan yechiladi eslab qoling Xo'p, sizga yordam bo'lishi uchun qisqa shartini birgalikda de tuzamiz demak birinchi navbatda ma'lumlarini yozib olamiz ma'lumlari bori sotilgani noma'lumi qolgani qisqa shart yozishni boshlaymiz demak bor edi yuzta qandil sotildi to'qqizta qandil siz yozuvni yana tezlashtirishingiz uchun qandil so'zini to'liq yozmasdan q harfini o'zini yozib nuqta qo'yib qo'yishingiz ham mumkin va masalani savoli qoldi so'roqda qandil hozir aytib o'tganimdek masalada bitta so'roq belgisi demak yechilishi ham bir amal bilan yechiladigan masala marhamat bolajonlar bu masalani mustaqil yechamiz yechib bo'lgan bo'lsangiz keling endi yechimingizni e, ekrandagi yozuvlar bilan solishtirib olamiz demak 100 sonini man 90 va 10 sonlarining yig'indisiga almashtirib oldim buni biz og'zaki qilyapmiz buni daftarga yozmadik endi man o'ndan 9 sonini ayiraman o'ndan 9 sonni ayirsam 1 soni hosil bo'ldi to'qson soni qolgan edi mana shu to'qson soniga man bir sonini qo'shdim va yuz sonidan to'qqizta birlikni ayirsam to'qson bir qoldi buni men hozir og'zaki yechdim chunki daftarimga to'liq bunday yozishim shart emas endi daftarimga nimalarni yozdim yechish yuz ayru to'qqiz barobar to'qson bir havs ichida ta deb yozib qo'yamiz va javob to'qson ta qandi qoldi agar javoblaringiz ekrandagi javoblar bilan bir xil bo'lgan bo'lsa demak siz masalani to'g'ri yechgansiz barakalla aziz bolajonlar bugun biz siz bilan eng kichik uch xonali sondan bir xonali sonlarni ayirish haqida gaplashdik siz uni judayam yaxshi uddaladingiz degan umiddaman o'zingizni o'zingiz tekshirib ko'rishingiz uchun albatta ko'p ko'p tez tez og'zaki hisoblash mashqlarini o'tkazib turing va natijalar bilan uydagi kattalar bilan o'rtoqlashing endi uyga vazifa darslikdagi to'rtinchi misolni yechish yuz sonidan bir xonali sonlarni ayirishga doir og'zaki misollar ishlash chinni idishlar qanday tayyorlanishi haqida kattalardan ma'lumot yig'ish va chinni idishlarga nimalar kirish haqida o'ylab ko'rib daftarga ro'yxatni yozib qo'yish aziz bolajonlar mana biz siz bilan uyga vazifalarni aniqlashtirib oldik siz uyda ko'p ko'p tez tez og'zaki misollarni yechib borasiz va natijalar bilan oyijonlaringizni adajonlaringizni xursand qilasiz yana siz bilan efir orqali ko'rishguncha deb qolaman xayr salomat bo'ling